Dasturimiz davom etadi. So'nggi vaqtlarda bozorlar va savdo markazlarida sodir bo'layotgan yong'inlar to'g'risidagi xabarlarga tez-tez duch kelyapmiz. Bozor va savdo markazlari yong'in xavfsizligi nuqtai nazaridan xavfli bo'lib, ushbu maskanlarda ko'p miqdorda yonuvchi mahsulotlar, turli yonish manbalari bo'lishi hamda bir vaqtning o'zida ko'plab insonlar yig'ilishi sababli evakuatsiya ishlarining murakkabligi bilan xarakterlanadi. Savdo do'konlarining yonma-yon joylashuvi esa yong'inning yanada kengayib ketishiga sabab bo'lmoqda. Jizzax viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan bozor va savdo markazlarida yong'in hamda boshqa favqulodda vaziyatlarning oldini olishga qaratilgan profilaktik tadbirlar o'tkazilib kelinyapti. Mirzacho'l dehqon bozorida o'tkazilgan o'rganishlar davomida ko'plab jiddiy kamchiliklar mavjudligi aniqlandi. Jumladan bozor ma'muriyati va sotuvchilar tomonidan xavfsizlik qoidalariga rioya etmasdan kirish yo'llari va o'tish joylari turli buyumlar bilan to'sib qo'yilgan. Vaqtinchalik elektr simlari tartibsiz ravishda o'tkazilgan. Aksariyat do'konlar birlamchi yong'in o'chirish vositalari bilan jihozlanmagan. Bozorda yangidan-yangi savdo do'konlari qurilib, ulardagi elektr iste'molchilari ko'payib borayotgan bo'lsa-da, mavjud elektr tarmoqlari yangilanmagan. Bu esa elektr simlari eskirib, tarmoqqa ortiqcha yuklanish tushishiga, oqibatda qisqa tutashuv va yong'inga sabab bo'lishi mumkin. Yong'in o'chirish avtomobilining bozor ichidagi yong'inga qarshi suv manbalariga yetib borishi uchun bir necha soat vaqt talab etadi. Aniqlanishicha, suv manbalari ham nosoz va yaroqsiz holatga kelib qolgan. Bu o'z navbatida yong'in vaqtida qutqaruvchilarning tezkor harakat qilish imkoniyatini cheklaydi. Bunday uzoq vaqt davomida har qanday yong'in avjoli boshqa do'konlarga o'tishi natijasida uni jilovlash yanada murakkablashishi mumkin. Asosan bizda yong'in o'chirishda va asosan bartaraf qilishda asosiy foyda beradiganimiz suvlarimiz o'sha bilan shaxs tarkibidan birgalikda tumandagi zaxira suv hovuzlari, yer osti suv olgichlari holati o'rganilib, nosozlari soz holga keltirilib, kamchiliklar bartaraf qilish yuzasidan axborotnoma taqdimnoma chiqarilib, shaxs tarkib hamda mutasaddi tashkilotlar bilan yuzaga kelgan kamchiliklarni bartaraf qilmoqdamiz. Aniqlangan kamchiliklar haqida bozor ma'muriyati ogohlantirilib, o'tish joylarini ochish ishlari olib borildi. Sotuvchi va ishchilar bilan profilaktik suhbat o'tkazilib, Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 20-oktyabrdagi qarori bilan tasdiqlangan yong'in xavfsizligi qoidalari talablari batafsil tushuntirildi. Hozirda holat bo'yicha tegishli tashkilot va idoralarga axborotnoma va taqdimnomalar kiritilib, kamchiliklarni qisqa muddatda bartaraf etish choralari ko'rilmoqda.